Baraka top, ona qizim. Ovqating shirin bo'pti. Dadajon, bir narsa so'rasam, xo'p deysizmi? Xohlaganingni so'ra, qizim. O'rgilay sandan o'zi. Haligi ertaga imtihonim. Maktab tugamadi-yu. Qanaqa imtihon yana? Ertaga muhim sana. IELTS imtihonim. Yaxshi topshirib olsam, overall 9 olsam, Oksfordga ketaman. Orzuyimga To'xta. yetaman. Oksfording qayoqda? Buyuk Britaniyada. O, xotin. Qizingga aytib qo'y. Balog'atga yetguncha ehtiyotlab katta qildim. Egasiga topshirguncha hali yana avaylayman. O'qish haqida boshqa gap so'z eshitishni xohlamayman. Lekin dadasi. Xo'p, O'ynab qo'yay. O'qirmishlar. Yana Buyuk Britaniyada. Man pulni supurib olyapman-da, a? O'qishni kim qo'yibdi sanga? Sovchilar tinchlik bermayapti onangga. IELTS PIELTS qilmasdan tuzukroq ovqat qilishni o'rgan, tikishni, bichishni, keyin haligi qon bosim o'lchashni bilgin. Yaxshi bitta kurs topib, kelinlikka tayyorlan. Maktabingni tugatsang, kuyovga uzatamiz. Ering xohlasa o'qiysan, xohlamasa o'tirasan. O xotin, qolganini o'zing tushuntirasan. Amin. Allohu xo'p akbar. dadasi. Yaxshimisan, Ishmonqul? Rahmat. O'zing tuzukmisan? A, tabriklayman. Ko'chadan eshitmasam, o'zing aytay demaysan? Tushunmadim. Nimani? Iya. Nima, xabari yo'qmi? Ha, qizingni yutganini, imtihondan o'tganini. Ha, bilishimcha IELTSdan 8,5 olganmish. Buyuk Britaniyaga o'qishga ketayotganmish. Ha, uni aytyapsanmi? Rahmat. Sir bo'lmasa qancha berding? Bilimi bilan o'tdi. Hozir u zamonlar qopdimi? Qo'ysangchi. Yoki qizing qoshini qoqibdimi? Oh, manga qara, qo'ng'iz mo'ylov. Yana bir og'iz gapirsang, qo'yni bo'g'izlaganday joningni olaman. O'ynab qo'yay. Tavba qildim. Ha, man nima dedim? O Eshmonqul. Assalomu alaykum. Bir daqiqa shoshmay tur. Lekin onajon, shu yoshga kirgunimcha, 18 ga to'lgunimcha sha'ningizga dog' tushirmadim. Yuzingizni shuvut qilmadim, sizlarga pand bermadim. Jahlingiz chiqmasin, onajon. Shikoyat qilganim yo'q. Bilaman, meni o'ylaysiz. Qizim baxtli bo'lsin deysiz. Lekin men nima qilay? O'qishga kirsam deyman, dunyoni ko'rsam deyman. Yutuqlarga erishib, sizlarni nomingizga rahmat olib bersam deyman. Bir o'ylab ko'ring, onajon. Menda bunaqa imkon bo'lmasligi mumkin yana. Agar uzatib yuborsangiz, o'qitishmasligi mumkin. Jim turmang, bir nima deng. Dadajonimni ko'ndiring, bitta harakat qiling. Orzuyimga erishishga bir marta imkon bering. Jonim qizim, qizalog'im. Sen ham meni tushunginda. Axir dadangday odamga o'tarmadi meni so'zim. Qiz bola boshing bilan qiynalasan-da qizim. Menga qolsa o'qishingga yubormasmidim o'zim. Hali dadang kelsalar, bo'lgan ishni bilsalar, gapimni ikki qilding deb adabimni beradilar. Nega unday qilding qizim? Axir dadang senga yo'q degandilar-ku. Nega imtihon topshirding? Onajon, men dadamga qarshi chiqmoqchi emasman. Kelajakda tug'iladigan farzandlarimga ularni onasi nimalarga qodirligini, qaysi darajaga chiqa olganini isbotlamoqchiman xolos. Bir marta so'rab ko'ring. Agar ruxsat bermasalar, unda mayli. Bormayman. Gapingiz menga qonun. Hatlab o'ta olmayman. Voy. Assalomu alaykum Assalomu dadasi. alaykum. Va alaykum assalom. Ikkalang ham narsalaringni yig'ishtir. Jon dadasi, kechiring. Iltimos, bizni haydamang. Qizingiz yoshlik qilibdi. Siz nima desangiz shu. O'qishdan voz kechibdi. Ha, qizim, nega indamaysan? Iltimos, kechiring dadasi. Jam. Tez tayyorgarligingni ko'r. Buyuk Britaniyaga ketamiz. Nima? Nima dedingiz dadasi? Rahmat, dadajon. Sizni yaxshi ko'raman. Hazillashyapsizmi? Nega hazillashaman? A, qizimni begona joyga yolg'iz qanday yuboraman? Sen ham, men ham birga boraman. Men anglizcha bilmayman. Siz ham bilmaysiz, dadasi. Ha, bilmasak o'rganamiz. Ana, Ibrat Academy bor. Bepulga til o'rgatadi. Telefonga yuklab olsak, bemalol o'rgansak bo'ladi. Birga o'rganganimizda qizing imtihon qiladi. Endi oshga harakat qil. Bo'l, qarindoshlari chaqir.